barcha musulmonlarga yuborilmoqda bu sizlar payg'ambarimiz muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam masjidining imomi shayx ahmadning so'zlaridir u kishi juma kuni kechasi qur'oni karimni o'qib bo'lgach uyquga ketdilar va tushida payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi va sallamni ko'rdilar payg'ambarimiz u kishiga aytdilar ey shayx ahmad shu juma 600 kishi vafot etdi ammo ularning birortasi jannatga yo'l olmadilar chunki xotinlar erlarining gaplariga kirmay qo'ydilar puldor musulmonlar nochor kambag'allarga yordam bermay qo'ydilar musulmonlarga farz qiling besh vaqt namozni o'qimay qo'ydilar mayli baribir subhanahu va taolo biladi ey shayx ahmad bu hayotsiz siz tomondan yuborilayotganini barcha musulmonlarga yetkazing ular bu xatni ko'paytirib musulmon birodarlarga tarqatinglar chunki baxt dunyo musulmonlarning barchasiga yetib bormog'i kerak bu xatni ko'paytirib tarqatgan kishi baraka topadi payg'ambarimiz uni va oilasini jannatga kiruvchilar qatoriga qo'yadi agar ushbu xatni olganlar uni o'z birodarlariga tarqatishni xohlamasalar ularga Allohning shartni bajarsa Rahimdil Alloh uning qarzidan qutilishini oson qiladi men shayx ahmad sizlarga aytamanki agar mening aytganlarim yolg'on bo'lsa payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam mendan norozi bo'lsin hurmatli musulmonlar o'z diningizga sodiq bo'lmog'ingiz olloh payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamga vahiy orqali ko'rsatgan to'g'ri yo'ldan yurishingiz va qilgan gunohlaringiz uchun tavba qilib har dushanba payshanba ro'za tutmog'ingiz kerak bu xatni yigirma dona ko'chirib musulmonlarga tarqatinglar shunda payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamning tilaklari bajariladi dedi bu xatni saqlabgina qo'ymasdan balki uni ko'paytirib tarqatish lozim kozim ismli odam ushbu xatni olgan vaqt kitobiga aytib ko'paytirgan va tarqatgan bir necha kundan so'ng omadi kelib ishlari yurishib ketgan omadi kelmay yurgan abdusalom ismli odam shu xatni olgan uni idorasida esdan chiqarib bir ozdan so'ng ishdan bo'shatilgan keyinroq ushbu xatni eslagan va yigirmata nusxa ko'chirib tarqatgan natijada oradan besh kun o'tib ishlari yurishgan avvalgidan ham yaxshiroq ishga joylashgan bobur ismli odam esa ushbu xatni olib keraksiz narsa deb yirtib tashlagan to'qqiz kun o'tgach vafot etdi so'zimning oxirida men sizlardan yana bir marta bu xatni olib tarqatishingizni iltimos qilaman buni faqat tarqatish emas uni o'qish ham kerak barchamizga allohning rahmati bo'lsin omin eng yoqimli musiqa azon foydali sport namoz eng zo'r kitob quron agar ollohni sevsangiz buni to'qqizta odamga jo'nating ertalab ko'rasiz ollohni sizga nima berganini